Kimga agar qora sehr qilingan bo'lsa, ushbu to'rt narsasi buziladi. Xonadonidagi notinchlik, sog'lig'ini buzilishligi, psixologiyasini buzilishligi hamda ishi yurishmasligi. Bu qora sehrdan qanday shifo topishlik mumkin? Katta ahli ilm ulamolarimiz shunday deydi. Bir suvni olib, unga "A'udhu billahi minash shaytonir rojimni aytib, niyatni qilib, 11 marotaba Fotiha surasi, 7 marotaba Oyatal Kursi, 11 marotaba Falaq surasi, 11 marotaba Annas surasi hamda 11 marotaba Ixlos surasini o'qib dam solsin hamda bir hafta ichsin. Ushbu bir haftada agar qusgan bo'lsa yoki ichi o'tgan bo'lsa, inshaalloh qora sehrdan 70% ga siz tozalandingiz. Agar vasvasa bo'layotgan bo'lsangiz yoki er yoki ayol bir-birini ko'rishga ko'z yo'q, shunday holatlar bo'layotgan bo'lsa, bir kun ichib, bir kun chayqansangiz.